2018-yil 1-sentyabrdan davlat byudjeti mablag'lari hisobidan fundamental amaliy tadqiqotlar, ilmiy-texnik dasturlar va innovatsiya ishlarini amalga oshirishda ishtirok etayotgan ilmiy tadqiqot muassasalari rahbar va ilmiy xodimlari, shuningdek, oliy ta'lim muassasalari rahbar xodimlari hamda professor-o'qituvchilari tarkibining bazaviy lavozim maoshlari miqdori o'rtacha 25%ga oshiriladi. Bu davlatimiz rahbari tomonidan imzo chekilgan fan va oliy ta'lim sohasi xodimlarining mehnat haqqi miqdorini yanada oshirish, ilmiy va ilmiy-texnik faoliyat natijalari joriy etilishini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda belgilandi. Qarorga muvofiq 2018-yil 1-avgustdan Fanlar akademiyasi boshqaruv apparati xodimlarining ish haqqi miqdori 2 baravarga oshiriladi. Shuningdek, 1-sentyabrdan ilmiy tadqiqot muassasalari muhandis-texnik xodimlarining ish haqqi miqdori egallab turgan lavozimi va ilmiy faoliyat sohasidan kelib chiqib 30%dan 100%gacha tabaqalashtirilgan holda oshiriladi. Davlat byudjeti mablag'lari hisobidan fundamental amaliy tadqiqotlar, ilmiy-texnik dasturlari va innovatsiya ishlarini amalga oshirishda ishtirok etayotgan ilmiy tadqiqot muassasalari rahbar va ilmiy xodimlari ilmiy faoliyatni konstruktor texnologik ta'minlash, ilmiy laboratoriya uskunalariga xizmat ko'rsatish vazifalari yuklatilgan ilmiy tadqiqot muassasalarining muhandis-texnik xodimlari, shuningdek, oliy ta'lim muassasalarining rahbar xodimlari va professor-o'qituvchilari tarkibining ish haqqi miqdori 2 bosqichda oshiriladi. 1-bosqichda, ya'ni 2019-yil 1-yanvardan 20%ga, 2-bosqich 2019-yilning 1-iyulidan 25%ga ko'tariladi. Shuningdek, mazkur qaror bilan ilmiy va ilmiy-texnik faoliyat natijalarini tijoratlashtirish prezident jamg'armasi tashkil etiladi.